Assalomu alaykum janob. Vaqt ajratib ko'rsatuvimizga kelganingiz uchun rahmat. Taklif qilganingiz uchun katta rahmat. Let's start off by suhbatimizni Germaniya va O'zbekiston o'rtasidagi ikki tomonlama munosabatlardan boshlasak. Ushbu munosabatlarda qanday muhim jihatlarni ko'rmoqdamiz? Erstmal muss man festhalten, die deutsch-usbekischen Beziehungen sind O'zbekiston va Germaniya o'rtasidagi munosabatlar uzoq yilga borib taqaladi va ular mana shu yillar davomida juda yaxshi rivojlanib kelyapti. Germaniya dunyo mamlakatlari o'rtasida O'zbekistonni mustaqilligini tan olgan birinchi davlatlar qatoriga kiradi. Mana mustaqillikdan keyin o'rnatilgan munosabatlardan keyin 30 yildan ortiq davr mobaynida O'zbekiston o'rtasidagi munosabatlar yaxshi rivojlanib kelyapti. Bu munosabatlar madaniyat sohasida, til sohasida, iqtisod sohasida ham ko'rish mumkin. Ayniqsa iqtisod sohasida munosabatlarimiz yaxshi rivojlanyapti. O'zbekistonda hozir ko'plab germaniyalik korxonalar, investorlar bu yerda o'zini faoliyatini olib borishyapti. Yana bitta hamkorlik sohamizni biz xavfsizlik sohasidagi hamkorlik deya olamiz. Bu sohada ham juda ko'p ishlar olib borilgan. Undan tashqari hali hamkorlik qilish mumkin bo'lgan sohalar va yo'nalishlar juda ko'p. Ayniqsa men O'zbekistonni madaniyat sohasidagi olib borayotgan ishlariga to'xtalmoqchi edim. O'tgan yili Germaniyada Berlinda O'zbekiston tomonidan juda katta bir madaniy tadbir amalga oshirildi. O'zbekistonning arxeologik xazinasi mavzui bo'yicha u yerda katta bir ko'rgazma o'tkazildi va mana shu ko'rgazma katta muvaffaqiyatga erishdiki, bu orqali germaniyaliklarga O'zbekistonni tarixiy va bu yerda o'zini ta'tilini o'tkazish mumkin bo'lgan go'zal bir jozibali mamlakat ekanligini namoyon qildi. Yaqin kelajakda hamkorlikning qaysi sohalarini rivojlanish salohiyati yuqori deb o'ylaysiz? Aslida hozir sanab o'tgan deyarli barcha sohalarimda munosabatlarni intensivlashtirish, rivojlantirish mumkin. Bu iqtisod sohasi bo'lsin, qanchalik germaniyalik tadbirkorlarni bu yerga taklif qilish, ya'ni investitsiyalarni jalb qilish, o'zbekistonlik iqtisodni Germaniyada jalb qilish sohasi, bu sohani ham rivojlantirish uchun yetarli imkoniyatlar bor. Energetika sohasida hamkorlik qilishimiz mumkin. Ayniqsa O'zbekistonning energetika sohasidagi potensiali juda katta. Umuman O'zbekiston ham Germaniya ham birdek o'zaro iqtisodiy sohada hamkorlik qilishdan manfaatdor va bu sohada hali qilinish kerak bo'lgan ishlar ko'p. Madaniyat sohasi, til sohasida ham alohida ta'kidlamoqchiman, bu sohada ham munosabatlarimizni rivojlantirish mumkin, chunki mamlakatda misol uchun nemis tilini o'rganishga qiziqish juda katta. Turizm sohasi esa alohida soha va bu sohaga ham e'tibor berilyapti, rivojlantirilyapti. Germaniya va O'zbekiston o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri aviaqatnovlar yo'lga qo'yilgan, Germaniya fuqarolari uchun viza erkinligi berilgan. Bu esa turizmni Germaniyadan O'zbekistonga tashrif buyuruvchilarni sonini yanada oshirishga xizmat qilyapti. Mani ishonchim komil, bu va boshqa sohalarda qilinadigan ishlar bor va bu imkoniyatlarni ishga solib, munosabatlarni yanada intensivlashtirish uchun bizda hali imkoniyatlar bor. Yesterday you have participated in the Kecha siz Termizdagi forumda ishtirok etdingiz. Konferensiya kun tartibida nimalar bor edi? Shu haqida gapirib bera olasizmi? Gestern haben wir eine gemeinsame Konferenz durchgeführt mit dem Center für strategische Studien und dem Präsidenten. Ha, bu tadbirimiz juda ham muvaffaqiyatli o'tdi. Bu tadbirni biz O'zbekiston prezidenti huzuridagi strategik va mintaqalar aro tadqiqotlar instituti bilan hamkorlikda o'tkazdik. Buni aynan mana shu konferensiyamizni hozirga aytgan xavfsizlik sohasidagi davlatlar aro hamkorlik uchun juda ham bir yaxshi misol sifatida keltira olaman. Chunki bu tadbirga biz nafaqat o'zbekistonlik ishtirokchilarni, ekspertlarni taklif qildik, balki biz Turkmaniston, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston va qo'shni Afg'onistondan ishtirokchilarni ham taklif qilib, bir stol atrofida jamlana oldik. Bundan tashqari Germaniyadan ham ikkita mintaqa bo'yicha yetuk mutaxassislarni ham jalb qildik va ular birgalikda Afg'oniston masalalarini, mamlakatlar o'rtasidagi xavfsizlik masalalarini muhokama qildilar. Eng muhimi, har bitta ishtirokchimiz o'zini mamlakati vakili sifatida, ekspert sifatida so'zga chiqa oldi, o'zini fikrlarini, o'zini g'oyalarini bera oldi va bu g'oya va fikr almashinuvi albatta mavjud masalalar bo'yicha ancha ochiqlik kiritdi. Va biz tadbirimiz davomida ba'zi bir joylarni borib
ko'rdik. Misol uchun o'sha Termizda yaratilgan Afg'oniston fuqarolari uchun sharoitni yaratilayotgan o'quv markazlarini, savdo markazlarini borib ko'rdik va bu barcha ishtirokchilarda yaxshi taassurot uyg'otdi. Let's talk about the regional integration for Uzbekistan. Mintaqaviy manfaatlar haqida gaplashsak, O'zbekiston uchun mintaqaviy hamkorlik asosiy ustuvor yo'nalishlardan biridir. Yevropa uchun mintaqaviy hamkorlikni Yevropa ittifoqi yoki Yevropa birligi sifatida ko'rish mumkin. Samarali integratsiya uchun Yevropaning bu tajribasini Markaziy Osiyoga tatbiq etsa bo'ladimi? Integrationsprozesse sind ja immer Prozesse, die lange Zeit in Anspruch nehmen, sind auch komplizierte Prozesse. Integratsiya masalalariga to'xtaladigan bo'lsak, bu aslida uzoq davom etadigan protsess, uzoq davom etadigan jarayon, lekin bu jarayon muvaffaqiyatli amalga oshirilsa va yakunlansa, bu mintaqadagi barcha mamlakatlar aholisi uchun foydali bo'ladi va yaxshi bo'ladi. Keyingi paytlarda Markaziy Osiyo davlatlarida integratsiyaga qaratilgan samarali ishlar olib borilyapti. Mavjud bo'lgan muammolar yechilyapti. Mamlakat prezidentlari doimiy muloqotda va turli masalalarga to'xtalishyapti. Misol uchun mamlakatlar o'rtasidagi ochiq chegara masalalari ham hal qilinyapti va ko'plari hal bo'ldi. Aynan mana shu sohada qilinayotgan ishlar Markaziy Osiyodagi integratsiya masalalariga o'zining ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. Yevropada esa biz integratsiya masalasida juda ko'p tajribani to'pladik. Hozirgi paytda Yevropada hech qanday chegara nazoratisiz u mamlakatdan bu mamlakatga borish mumkin. Biror mamlakatning yoshlari boshqa mamlakatga borib bemalol o'qishlari mumkin va boshqa masalalar. Aynan mana shu tajribalarimizni biz Markaziy Osiyo davlatlari bilan ulashishga, ular bilan bu to'g'risida fikr almashishga tayyormiz, chunki bizning birgalikdagi harakatlarimiz hammasi xalqlar o'rtasidagi o'zaro tushunishga, o'zaro almashinuvga va bir-biri bilan muloqot qilishga qaratilgan va ushbu yo'nalishda 5+1 formatidagi uchrashuvlar davom etishi kerak, chunki bu uchrashuvlarning hammasi mintaqada tinchlikni, barqarorlikni ta'minlash, xavfsizlik sohasida hamkorlik qilish, suv masalalarida hamkorlik qilishga qaratilgan bu juda ham muhim masalalar hisoblanadi va ushbu yo'nalishdagi dialoglarni davom etkazish shart. You started working on the Central Asia since February this year. Shu yilning fevral oyidan bu lavozimda ish boshladingiz. Sizningcha Markaziy Osiyo hozirgi geosiyosiy voqealarda qanday rol o'ynaydi? Es spielt verschiedene Rollen. Also erst muss man sagen, Zentralasien liegt natürlich historisch bedingt. Markaziy Osiyoni roli turli tuman sohalarda, turlicha sohalarda ko'riladi. Birinchi navbatda Markaziy Osiyo tarixan Yevropa va Osiyo o'rtasida o'ziga xos ko'prik rolini o'ynagan. Shu jihatdan Markaziy Osiyoni mintaqadagi joylashuvi geopolitik jihatdan juda ham muhim hisoblanadi. Shuning uchun xavfsizlik sohasidagi hamkorlik, xavfsizlik sohasidagi munozaralar hali ham dolzarb hisoblanadi. Bu mavzular bizda ham muhokama qilinadi va birgalikda mavjud bo'lgan masalalarga yechim topishga harakat qilinyapti. Markaziy Osiyo bundan oldin ham aytib o'tdim, iqtisodiy nuqtai nazardan ham juda ham jozibali, Yevropa mamlakatlari uchun jozibali hisoblanadi. Keyingisi madaniyat sohasida ham, turizm sohasida ham aytib o'tganimdek, hali qamrab olishimiz kerak bo'lgan katta potensiallar mavjud va xulosa qilib aytadigan bo'lsam, Markaziy Osiyo Yevropa uchun geopolitik nuqtai nazardan katta ahamiyatga ega. In Central Asian region, Uzbekistan O'zbekiston keyingi yillarda xalqaro maydonda ancha faol va jozibador. Mamlakat bir qator global tadbirlar, konferensiyalar va forumlar mezboniga aylandi. Sizningcha nima uchun O'zbekiston ko'plab davlatlar va xalqaro tashkilotlar shuningdek yirik tadbirlarni jalb qilmoqda? Es gibt verschiedene Gründe. Also ein Grund ist natürlich, Uzbekistan hat eine sehr junge Bevölkerung. Buning bir necha sabablari bor. Birinchidan, O'zbekiston yosh va yaxshi ta'limga ega aholiga ega. Xorijda tadbirkorlar, korxonalar albatta inson kapitaliga muhtoj, ya'ni ular doimo tajribasi oshgan, yaxshi ta'lim olgan mutaxassislarga muhtoj. Shuning uchun ular doimo bu narsani e'tiborga olishadi va bu masalani doimo e'tibor markazida saqlab turishadi. Ikkinchi sabab, O'zbekiston hozirda samarali islohotlar siyosati yo'lidan ketyapti va bu islohotlar siyosati mamlakatning kelajagi bilan bevosita bog'liq. Albatta, bu islohotlarni izchil ravishda bundan ham davom etkizish kerak. Aynan mana shu
islohotlar esa investorlarni diqqat e'tiborida turadi. Masalan, O'zbekistonda hozirda muhim iqtisodiy yo'nalishda investorlar uchun sharoitlar yaratish sohasidagi muhim masalalardan biri bu korrupsiyaga qarshi kurashishdir. Aynan ushbu sohada olib borilayotgan ishlar ham investorlarni diqqat e'tiborida, ular doimo qarab turishadi va bu olib borilayotgan islohotlar o'zgarishlarning ijobiy natijasi esa tadbirkorlar va xorijiy investor korxonalar uchun mamlakatni jozibador qiladi va ular o'zini kapitalini, o'zini faoliyatini barqaror rivojlanayotgan mamlakatlarga qo'yishga, o'sha yerda faoliyat o'tkazishga harakat qilishadi. Umuman olganda, O'zbekistonda olib borilayotgan islohotlar xorijiy investorlar uchun sharoitlarni yaxshilash, bu yerdagi iqtisodiy o'sishni ta'minlashga qaratilgan va bu islohotlar izchil davom etkazilishi kerak. Germaniya o'zbeklarni mamlakatga ishlashga taklif qilyapti. Germaniya hukumatining odamlarni ishlashga taklif qilish qarorini qanday izohlaysiz? Genau, das ist ein wichtiges Thema aktuell auf die bilateralen Beziehungen zwischen Usbekistan und Deutschland. Bu juda ham muhim mavzu. Germaniya va O'zbekiston o'rtasida muhokama qilinib kelyapti. Buning sabablaridan biri Germaniyada hozir ko'pgina sohalarda mutaxassislar yetishmovchiligi bor. Va oxirgi ma'lumotlarga ko'ra, Germaniyada 500,000 yaqin ish joylari uchun mutaxassislar yetishmayapti. O'zbekiston esa, men buni ham avval tilga oldim, yosh va yaxshi ta'limga ega bo'lgan aholiga ega. Bu yerda tilni o'rganish juda ham yaxshi rivojlanyapti. Nemis tili bo'yicha, olmon tili bo'yicha kurslar tobora ortib boryapti va bu sharoitlarni yaratilishi esa O'zbekistonning yosh mutaxassislarini vaqtincha Germaniyaga borib, o'zini ish kasb salohiyatidan, o'zini til salohiyatidan kelib chiqib, vaqtinchalik ishlash imkoniyatini beradi. You have also mentioned several times about education and its importance. Ta'lim va uning ahamiyati haqida bir necha bor aytib o'tgansiz. Germaniya o'zbek talabalari uchun mashhur yo'nalishlardan biridir. Sizning fondingiz talabalarga Germaniyada o'qish va tajriba orttirish uchun grantlar taklif qilishni o'ylab ko'rganmi? Genau, das wichtiges Thema Bildung liegt uns Anna Stiftung sehr am Herzen und ja, wir vergeben Stipendien. Bu ham muhim mavzulardan biri. Konrad Adenauer fondining faoliyatidagi muhim yo'nalishlardan biri bu ta'lim yo'nalishi hisoblanadi. Biz iqtidorli talabalarga stipendiyalar beramiz va ularni o'sha Germaniyadagi o'qishini qo'llab-quvvatlaymiz. Qanday stipendiyalar berishimiz mumkin va bu stipendiyalarni olish uchun qanday kriteriyalar mavjudligini Konrad Adenauer fondini homepage'dan, internet sahifasidan bilib, batafsil o'zingizga ma'lumot olish mumkin. Hozir aytishim mumkin, asosiy kriteriyalardan biri bu nemis tilini, olmon tilini yaxshi bilish hisoblanadi. Bizning bu stipendiya dasturlarimiz Germaniyada magistratura bo'yicha o'qishga qaratilgan, aynan magistraturani o'qish va tamomlash uchun biz iqtidorli talabalarni qo'llab-quvvatlaymiz. 2 yil davomida bu stipendiyani qo'lga kiritgan yosh yigit-qiz 2 yil davomida Germaniyada o'qiydi, Germaniyada yashaydi va o'qishini tamomlagandan keyin O'zbekistonga qaytib kelib, bu yerda o'z faoliyatini olib borar ekan, bu O'zbekiston Germaniya o'rtasidagi do'stona munosabatlarni rivojlantirishga juda katta hissa bo'ladi. Chunki bu yosh yigit, yosh qiz boshqa bir mamlakatni ko'rdi, boshqa bir madaniyat bilan tanishib qaytdi, o'ziga yarasha tajribalar orttirib qaytdi va bu tajribalarni esa endi u O'zbekistonni rivojlanishida va ikki mamlakatni munosabati rivojlanishi yo'lida safarbar qilish mumkin. Shuning uchun ta'lim sohasidagi hamkorlik, iqtidorli talabalarni qo'llab-quvvatlash, ikki mamlakat o'rtasidagi o'zaro tushunishni, o'zaro munosabatlarni rivojlantirishning asosiy kaliti deb bilaman. What are the potential projects? Jamg'arma va O'zbekiston hukumati yana qanday loyihalar ustida ish olib borishi mumkin? Balki yaqin kelajak uchun rejalashtirilgan loyihalar bordir. Ja, wir haben dieses Jahr Jubiläum, wir haben 30 Jahre Konrad Adenauer Stiftung hier in Zentralasien. Konrad Adenauer Fondi O'zbekistonda 30 yildan buyon faoliyat yuritib keladi. Bu yil bizning yubiley yilimiz hisoblanadi. Konrad Adenauer Fondini butun dunyo bo'yicha o'zining 100 dan ortiq davlatlarida o'zining vakolatxonalari dasturlari bor. Markaziy Osiyo bo'yicha dasturimiz esa asosiy idorasi Toshkentda joylashgan va biz o'z faoliyatimizni O'zbekistondan Toshkentdan turib olib boramiz. Mamlakatda juda ham mana shu yillar davomida juda ham
ham muhim partnerlar orttirdik. Bu partnerlarimizdan biri bu yuksalish harakati. Yuksalish harakati bilan birgalikda shu yillar davomida, o'tgan yillar davomida juda ham muhim loyihalarni amalga oshirdik va kelajakka ham rejalarimiz bor. Bu yilni yakunigacha ham yuksalish harakati bilan rejalashtirilgan muhim tadbirlarimiz bor. 2 haftadan keyin O'zbekistonda yuristlarni qayta tayyorlash masalalariga bag'ishlangan katta tadbirimiz boshlanadi. Bu tadbirni biz Yuridik universiteti va yuristlarni qayta tayyorlash markazi bilan amalga oshiramiz. Yana hamkorlarimizdan biri bu Oliy Majlis huzuridagi parlamentlararo tadqiqotlar instituti hisoblanadi. Keyingi hamkorimiz Shanghay hamkorlik tashkiloti qoshidagi xalq diplomatiyasi markazi va Qatag'onlar qurbonlari muzeyi, ya'ni repressiya muzeyi bizning muhim partnerlarimiz sarasiga kiradi. Ko'rib turibsizki, bizning partnerlarimiz juda ko'p va ular bilan biz turli tuman yo'nalishlarda faoliyatlar olib boramiz. Bizning faoliyatlarimiz asosan shu dolzarb mavzularga bag'ishlangan tadbirlar o'tkazish va publikatsiyalar chiqarish va bu orqali mamlakatlarimiz o'rtasidagi munosabatlar uchun ko'prik qurish. Ushbu suhbat yakunida yana bir savol. Yaqin 5 yillikda Markaziy Osiyoning o'rnini qanday tasavvur qilasiz? Keyingi 5 yil Markaziy Osiyo uchun muhim bir ahamiyat kasb etadi. Birinchi galda bu xavfsizlik masalasida, terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashda Markaziy Osiyoni markaziy ahamiyati bor. Aynan mana shu sohada O'zbekiston va Markaziy Osiyo davlatlari va Yevropa davlatlari o'rtasidagi hamkorlikni men o'zimga tasavvur qila olaman. Ikkinchi yo'nalish esa albatta iqtisodiyot yo'nalishi. Olib borilayotgan reformalar, olib borilayotgan islohotlar o'zini natijasini bergandan keyin mamlakatni jozibadorligi yanada oshadi va mamlakatlar qit'alar o'rtasidagi, mintaqalar o'rtasidagi hamkorlik, iqtisodiy hamkorlik albatta yanada intensivlashadi. Shuning uchun Yevropa va Germaniya, Yevropa va O'zbekiston Markaziy Osiyo o'rtasidagi munosabatlar to'g'risida gapirganimizda albatta mana shu islohotlarni yanada izchil davom ettirish kerak va mamlakatlar o'rtasidagi almashinuvni yanada kuchaytirish kerak. O'zbekiston va Konrad Adenauer fondining aloqalarining 30 yilligi bilan sizni tabriklayman. Ushbu qiziqarli suhbat uchun rahmat. Qadar rahmat.